bu oyning boshqa oydan yana bitta fazli avvali rahmatdir avvalgi o'n kun biz hozir rahmat dahasida turibmiz alloh taoloni rahmidan umid qilib turibmiz undan keyin esa keyingi o'n kunlik o'rtasida keladigani mag'firat alloh gunohlarni kechiradi qarang bandasini yaratib qo'ydi rizqini berib qo'ydi dunyoda nima kerak bo'lsa berdi kasb berdi aql berdi dunyo topadigan qilib qo'ydi yana rahma kelib ey bandalarim agar o'n bir oyda gunoh qilgan bo'lsanglar sizlar so'ranglar man shu oyda sizlarni gunohinglarni kechiraman deb olloh mehribonlik qilib turibdi boshqa oyda bu yo'q va yana eng kattasi esa oxirgi o'n kunligida aytui niron jahannamdan ozod qilish alloh taolo bandalarini gunohlarini kechirish bilan bir qatorda jahannamdan ham ozod qilar ekan alloh barchalarimizni o'shalarni qatoriga qo'shsin kim ramazon oyida qo'l ostidagi xizmatchisiga yengillik qilsa alloh taolo uni mag'firat qiladi va uni yana do'zaxdan ozod qilishiga sabab bo'ladi shu ila payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hadislariga xotima qildilar mana tijoratchi akalarimiz bor tadbirkor akalarimiz bor qo'l ostida ishlayotgan yigitlar ayollar bor mana shu ramazonda biroz saxovatli bo'laylik azizlar ularga nisbatan iftorliklarni saharliklarni e'tiborga olaylik oyligini <laughs> beryapman ishlasin xohlasa ishlasin demaylik shu bir oyda ko'p puliz ko'paymasin lekin shularni ko'nglini oling aslida ularni ko'nglini ko'targaningiz uchun dunyoyingiz ko'payib ketadi hali va shu bilan birga payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni sunnatlariga amal qilib qolgan bo'lasiz qo'l ostingizda bitta odammi ikkita odammi o'nta odammi yigirmata odammi shu oyda saxiylik qiling maoshini ko'paytirib bering sahar iftorliklarga e'tibor bering og'ir bo'lgan ishlarni yengillating juda og'ir bo'lsa to'xtatib turing shu oyda sababi ular shu og'ir ishni deb ro'zasini tark qilmasin sizni deb ular ro'zasini tark qilmasin ana shunda sizni bu ishingiz musulmonlik alomati va musulmonlik belgisi bo'ladi